degan ko'zni qo'yarlar boqishlarini qizlar majnun tolda bir qiz bor sochlari sumbul qiz bor ko'rgan ko'zni qo'yarlar boqishlarini to'g'risini aytsam mana shu baliqni shifokor ko'zga juda ham katta foydasi bor degandida nafaqat ko'zga ko'pchilik insonga aynan yosharishni xohlagan qolaversa chiroyli yurishni xohlagan insonlarga baliqni ko'p shifokorlar tavsiya qiladi shu baliqni o'zim yeb qo'ysam nima bo'ladi aziz tomoshabin hozir yaxshi bo'ladi farhodjonga farhodjon ham yosharib yurishni yaxshi ko'radi shuning uchun oshxonadan chiqmaydi foydali salatlarni aynan sizlarga o'rgatishdan tinmaydi demak assalomu alaykum aziz ajiz biz dasturi muxlis va muxlislari mana yana bugun ham sizlarni e'tiboringiz markazidan namoyonmiz intimoqda ajiz biz dasturi va aziz tomoshabin aynan baliq yordamida judayam o'zgacha bo'lgan salatni bugungi bizni mehmonimiz sizlarga tayyorlab beradi ya'ni xalqimiz e'zozidagi inson dil tortar taronlari ila judayam ko'p muxlislarni qalbini qozona olgan bir oz do'mboq lekin bu ayb emas do'mboqlik kim shirin do'mboq shirin kim chiroyli do'mboq chiroyli xullas sherzodbek nuridinov assalomu alaykum vaalaykum assalom vahobbe assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar mana bugun oynai jahon efiri orqali ko'rishtirganimiz ham bag'oyatda xursandmiz sizga ham tashakkurlar aytib qolamiz do'stim shu yerlarga mana bizni chiroyli bir xalqni oldiga olib kelganingiz uchun rahmat tashakkur bejiz emas aynan bugun sizni yana yangi bir qirrangiz namoyon bo'ladi desak mubolag'a bo'lmaydi aynan sherzodbek nuriddinov oshxona bilan do'st tutishadimi yoki tutishmaydimi bugun aynan mana shu savolga javob qidiramiz muxlislarni lol qoldirish maqsadida bugun qaysi bir salatni tayyorlab berasiz bugun muxlislarimizga xudo xohlasa bir chiroyli bir salat qilib beramiz bu salat nomi o'zi aslida rus xalqida bo'lib Селёдка под шубой deyiladi. Biz buni ozgina shu o'zimizning iqlimiga moslashtirgan holda Селёдка под овощами, ya'ni Селёдка balig'i sabzavotlar ostida degan. Ha, Селёдка balig'i sabzavotlar. Lekin aynan baliq suv ostida yurishini bilardim, lekin sabzavotlar ostida yurishini bugun ko'ramiz. Xullas, ishni qaysi bir sabzavotni to'rg'ashdan boshlaymiz? İşte birinchi baliqdan boshlasak. Baliqdan. Siz bemalol ishga kirishingiz mumkin. Aynan mana shu salatimizga qanday masalalar kerak ekanligini men muxlislarga ozgina ko'rsatib bo'lsam. Marhamat, bemalol ishga kirishingiz mumkin. Sizga buning uchun nima kerak? Bizga pichoq. Pichoq. Baliq hozircha va bezaganimiz mumkin. Mana. Xo'p. Aynan mana shu salatimizni tayyorlash uchun selyodka sabzavotlari ostida salatimizni bitta selyodka balig'i bemalol ishni qilishingiz mumkin siz va kolbasadan ham foydalandik shuningdek bodring pomidor patajon ukrop va pishloq galam pishlog'i sherzodbek haqiqatdan bu oshxonaga yaqinligingiz sizdan yoshlikdan bormi yoki boshga tushgan ko'z ko'rardi endi aytganu do'stim yigit kishiga 40 hunar oz deb har sohadan bir shingil qilishga harakat qilyapmiz judayam yaxshi demak mashina o'nglashni ham yaxshi ko'rasiz bilasiz xudo xohlasa aziz tomoshabin qarang haqiqatdan ham yigit kishiga 40 hunar oz har bir hunardan bir shingildan bilmoq zarur agar biron bir sizni nafaqat qo'shiq ijro qilish borasida sherzodbekni chaqirishingiz mumkin bironta bir ish bo'yicha hunar bo'yicha yordam ko'magi kerak bo'lsa bemalol chaqirsangiz bir shingil biladi har bir ishdan sherzodbek albatta haqiqatdan mana shu baliqni bilasizmi foyda jihatlarini baliq eng bir organizmga foydali narsa iste'mol qilib turish kerak bu narsani aynan ko'z shifokorlari ham ko'zni ravshanlantirish uchun aziz tomoshabin baliqni ko'p iste'mol qilishni tavsiya qiladi shunday ekan avvallari yodimda bor aynan meni bobojonim aytib berardi haftada bir kun baliq iste'mol qiladigan kun bo'lib
nishonlanar ekan haftada bir kun. Qaysi bir kunlik men yodimda yo'q, lekin shunday holatlar ham bo'lgan ekan. Faqatgina baliq qo'shilgan taomlar, salatlar iste'mol qilinadigan kun ham. Balkim hozirda onajonlarimizni, bobojonlarimizni bu kun yodida bo'lsa kerak. Shu kunni sog'indinglarmi? Biz ham sog'indik. Baliqni juda ham yaxshi ko'ramizda. Men bo'lmasam-chi. Sherzodbek, aynan qarangki, san'atkorlikdan tashqarida, misol tariqasida siz uyda dam olganingizda qaysi taomlarni o'zingiz mustahkam pishirishni xush ko'rasiz? Uyda dam olgan kunimiz shu dam olib shuning erkak kishi uchun oshdi. Osh. Uydagi oila a'zolarimiz so'raydi, qolaversa o'zim onam shunday. O'g'limiz bir qo'lingdan osh yeb deydi. Shu oshni bajonida qilamiz, lekin barakalla. Aynan qarangki, shuning uchun ham Sherzoddek o'g'lim ko'proq damal, tezroq uyga kel der ekanda. Lekin hafta xizmatdagi insonlarni aynan mana shu mavsumda, kuz mavsumi san'atkorlarni sezonov hisoblanadi. Dam olishi dargumon. Hattoki ertama sahar 5 ta tongda nonushta, to'y. 12:1 uyga ish qilib farzandlaringiz tanyaptimi? Yo'q, taniydi. Ammo bo'ling. Yana oshdan tashqari qanday taomlarni pishira olasiz? Oshdan tashqari endi hamma taomni desang noto'g'ri bo'ladi-yu, 60% taomni lekin bilamiz. 60% mana shunday taomlarni 60% tayyorlashni xush ko'rgan va biladigan erkakni qaysi ayollar yomon ko'radi? Aytinglar. Hammasi yaxshi ko'rsa kerak-a? Yaxshi ko'radi. Avam bo'ling hamisha. E'tibor bergan bo'lsangiz, aynan baliqni Sherzodbek Nuridinov 4 burchak shaklida to'g'rab oldilar. Bu aynan nima uchun 4 burchak shaklida to'g'rab oldingiz? 4 burchak, chunki nima deydi? Hazm bo'lish oson bo'ladi. Vilka iste'mol qilish, vilkaga yaxshi sayiladi. Oson taraflar. Yaxshi sayilar ekan. Demak, aziz tomoshabinlar, ko'pgina sabzavotlaringiz, masalliqlaringiz, hatto go'shtlaringiz ham yaxshi sayilishini xohlasangiz, unda 4 burchak, vilkaga yaxshi sayilishini xohlasangiz, 4 burchak shaklida to'g'rashingiz mumkin ekan. Endichi, do'stim. Endi bunga aslida endi sabzavotlarimiz bor. Tuz qo'shilishi kerak, lekin selyodka o'zi tuzli bo'lgani uchun o'zining ichida tuz moddasi bor. Mayonezimizda ozgina tuz bor. Shuning uchun tuzsiz chiroyli bir mayonez bilan upreshenie qilishni boshlaymiz. Haqiqatan o'zgacha bir salatni tayyorlab berarkan bugun aynan Sherzodbek Nuridinov. Salatlardan bundan tashqari qaysi salatlarni bilasiz? Bundan tashqari limoza degan salatlarimiz bor. Selyodka pod shubay mana kalmar degan salatlarimiz bor, u ham baliqdan bo'ladi. Ko'p salatlarni bilamiz, do'stlar. Ah. Haqiqatan bir kimga mehmondor deb chaqiraman Sherzodbekni. Xudo xolasa. Xonadonimizga. Kolbasani qaysi shaklda to'g'raysiz? Kolbasani ham xuddi shu shaklda, chunki ikkalasi bir go'shtli mahsulot bo'lgani uchun bir-biriga kirishmili bo'ladi. Lekin har bir narsadan keyin mayonezni ustidan bir qator yurgizib qo'yamiz. Yurgizib qo'yamiz. Ishqilib mayonezda baloni bormi-ki yurgani? Motori bormi-ki? Qorinda yurishadi. Haqiqatdan ham. Sherzodbek, aynan qarangki, sizni juda ham azart, ya'ni avj kuchlik, ohangi kuchli san'atkor deb e'tirof qilishadi. Ko'p muxlislaringiz, hamkasablaringiz ham. Aynan bu mashaqqat, bu nomga erishish uchun Sherzodbek Nuridinov qancha yo'llarni bosib o'tdi, qancha mehnatlar qildi, kimlarni qo'lida tarbiya oldi, qaysi oliygohlarda o'qidi? Ish qilib, bemalol javob berishingiz mumkin. Endi bu masalaga to'xtalsak, haqiqatan san'atkor bo'lish ham oson emas. Bizni dadalarimiz aytardi, o'zi birinchi ustozim dadam bo'ladi. Dadam o'zi shu maktabda musiqa fanidan dars berib, shunaqa qilib bolalarga ta'lim tarbiya bergan inson, shu meni ham tarbiyalab shu san'atkor bo'lasan deb shundan otamizdan o'tgan bizga. Endi ustozlarga kelsak, ustozlar juda ham ko'p. Har bir insondan bir narsa oldingizmi? Shu odamning ustoz deb qola olamiz. Nafaqat men. Hamma shuna bo'lsa kerak deb o'ylayman, do'stim. O'quv oliygohlari haqida qanday to'xtalib o'tsangiz? O'quv oliygohlari 5-sinfdan sinfdanmikin boshlaganman, shu fortepiano degan musiqa asbobini o'rganganman, chalishdi. Undan keyin
qashqar qishloqli bir ustoz san'atkorimiz bo'lardi. Shodmonjon Mo'min edi. Shu odamning qo'lida shogird bo'lib yurdim. Mana akamiz bor Mirzoxon dadajon deb. Bu akam ham ustoz hisoblanadi menga. Toshkentga borganimizdan keyin, konservatoriyaga borganimizdan keyin shu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi desak ham bo'laveradi. Avazbek domlamiz ustozni yetagan. Ko'pi do'stim sanasam sanog'i yetolmayman. Ko'pi. Yaxshi rahmat. Tashakkur. Aziz tomoshabin, tomosha qilayotganingiz intimaqdagiz biz va bugungi bizning mehmonimiz Sherzodbek Nuridinov. Va o'zlarining mahoratlarini ko'rayotganingizdek hozir namoyon qilyapti. Sherzodbek? Javob do'stim, eshityapman. Bu salatni ikkita odam emas, 10 ta 15 ta odam iste'mol qilsa ham bemalol bo'lar ekan. Bemalol. Bir kishi bo'lib egan. Va ijodiy o'zingizni yangiliklaringiz haqida ham bo'lishib o'tishingiz mumkin. Yangiliklardan xudo xolisa yaqinda sizni ham bir ogohlantiramiz. Qolaversa xalqimiz ham shu endi ozgina uzilish bo'lib qolyapti bizda ijodda. Tanaffus qolyapti, lekin xudo xolisa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Alloh nasib qilsa hammasi yangiliklarimiz bor. Muxlislarga atagan bir qo'shiqlarimiz, boshqalarimiz yaqin kunlarda nasib qilsa shu efir orqali, radio orqali sizga murojaat qilmoqchimiz do'stim. Yangi tarona ustida ijod ishlar olib bordingiz. Yangi tarona. Yaxshi. Endi Badringimiz bo'lsa. Men ham yordam beraman mana shu badringlarga. Badringni to'rg'ash uchun haqiqatan badring chanqoq bosar sabzavotlar turiga kiradi, bilasizmi? Biz shuning uchun o'zgartirdim-da, do'stim. Shu o'zimizni bir Qirg'izistonga mos bo'lgan holda endi Rossiyalarda sovuq-ku. To'g'ri. Badringga muhtojlik yo'q darajada odamlarda. Lekin bunday suvga to'ygan badringni ham topish muammo bo'lishi mumkin yoki bormi? Yo'q, bor. Bor, lekin nafkus boshqa deydi-ku. Ta'mi boshqa. Ta'mi o'zgacha bo'lishi mumkin-da. Va yana shu o'rinda bir savol berishni joiz deb bildim. Aynan qarangki, sizni hozir tomosha qilayotgan muxlislaringiz, Sherzodbek akamiz mehmon bo'libdilar deb xursand bo'layotgan bo'lsa, ajab emas. Ularni xushnud qilish uchun keling, jonli ijroda bir qo'shig'ingizni tinglasak sizni. O'zimiz jonli ijrodanmi? Albatta. Bir shingil. Yaqinda shu nafaqat O'sh shahrida, balki Toshkentda, Qozog'istonda ijod qilib kelgan akamiz bor, Alisher aka deb. Shu akamiz bilan yaqinda bitta qo'shiq bastaladik, yaratdik, birlashib. Mug'anniy she'ri bilan Yana bahor deb nomlangan qo'shiq. Yana bahor. Shundan ozgina mayli. Marhamat. Kuylayvering. Yana bahor yo'llarimni kesib o'tar, adashmaydi peshonamni chizib o'tar. Yana bahor yo'llarimni kesib o'tar, adashmaydi peshonamni chizib o'tar. Yana qonlar tomirlardan sizib o'tar, yurakkinam bir baloni sezib o'tar. O muhabbat, yana meni tanladingmi? O muhabbat, yana meni sog'indingmi? O muhabbat, yana meni tanladingmi? O muhabbat, yana meni sog'indingmi? Bravo. Juda so'z. Aziz tomoshabin, ayni damda Sherzodbek Nuridinovning ijodlariga taalluqli bo'lgan ajoyib bir klipni tomosha qilishga chorlab qolamiz. Marhamat, Sherzodbek Nuridinov.
Aziz tomoshabin, mana Sherzodbek Nuridinov tomonidan ijro etilgan Majnun tolda bir go'zal bor. Xullas mana shu siz ham bora. Xullas Majnun tol tomonidan zavq oldingiz. Hozirda esa biz salatni tayyorlayapmiz Sherzodbek Nuridinov bilan. Mana badrigini ham to'r burchak shaklda to'rqab bo'ldik. Endi esa pomidorimiz. Patiljondan marhamat. Pomidor ham juda ham noyob va Xudoyim bir ne'mati, a? Ha, bo'lmasam shu do'st. Buni ham to'rt burchak shaklda to'rg'aymizmi? Yo'q, buni tumaloq shaklda to'rg'aymiz. Tumaloq. Tumaloq shaklda. Xo'p, men yordam beryapman-da, aziz tomoshabinlar. Mayli. Unchalik Sherzodbek Nuridinov darajasida bo'lmasa ha, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Siz pomidorni aynan Sherzodbek o'zini quruq o'zini iste'mol qilishni yaxshi ko'rasizmi yoki Qo'g'irib qovurilgan nima? Bizga shu o'zini shakarob deb qo'yadi. Do'stlar bilasizmi? Shu shakarob. Kulminatsionniy nuqtada shu iste'mol qilinadi bizda. Ya ko'p hollarda men aynan mana shu pomidorni quruq o'zini ushlab, tuzni olib, uni gashti bosib, sepib, aynan daladagi pomidorni Bo'ladimi? Bo'ladi do'stim. Yangi uzilgan daladagi pomidorni yaxlab iste'mol qilsangiz, ta'mini aytmaysizmi? Bir o'zgacha sabab. Buni haqiqatan ochib ko'rish kerak ekan. Ochib ko'rsangiz, baliq iste'mol qilishni xohlayapsizmi? Unda sabzavotlarimizni ochib, birma-bir ustidan yeng. Va oxirida aynan baliqni ham yeyishingiz mumkin. Bu salat nomini yana bir sirli salat deb atab qo'ysak ham bo'lar ekan. Ma'lum. Iste'mol qiling va sovg'iga ega bo'ling. Sovg'a esa bu baliq ichida. Endi esa Endi sirni sirimizga nima? Qirish berishim kerak. Ma'lum. Marhamat. Qirg'ich. Tarayka kerak? Yo'q, tarayka bo'lmaydi. Qirg'ichdan shu maydasini o'tkizsa, ya'ni ham maqsadga muvofiq bo'ladi salatimiz. Juda soz. Aynan ayollar uchun tavsiya qilamiz. O'z qaddi-qomatini saqlab, ochiq vazndan siqilayotgan ayollar tushlikda ham mana shu salatni iste'mol qilsangiz bo'ladi, chunki kaloriya juda ham yaxshi. Kaloriyali salat. Va ochiq vazn oshishini ham oldini olishi mumkin. Ha, Sherzodbek? Ha, oladi. Oladi. Bu yerda bari shu organizmga foydali bir yog'ini teradigan sabzavotlarimiz shu yerda-yu, odamga foydali. Haqiqatda men ham kunda iste'mol qilishga harakat qilaman. Aynan yog'larim juda ham ko'payib ketyapti. Kundan-kunga. Endi jismimiz oshxonasida olib boruvchi bo'lganingizdan keyin bu tabiiy holat ekan, semirib ketish. Mehmonlarimiz xilma-xil salatlarni tayyorlab beryapti. Xush yoqyapti. Sizlar ko'rmaysizlar. Efir soatlaridan keyin hofizlar o'zi ham bemalol yuydi. Aytib qo'ydim-a. Adashmasak, endi bezayishga keldik-a. Mana endi Sherzodbek bezashga ham o'tsak bo'laveradi. Marhamat. Aynan bunga ukrop yordam berar ekan. Ukropimiz yordam beradi. Bunga ham o'xcha dit, tap. Salatkorlarda o'zi fantaziyaga kuchli insonlar deb aytishadi. Bir ishni boshladimi,
oxirigacha boradi va qilganda ham boshqa insonlardan farqli o'laroq bir o'zgacha qilishadi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, aynan bu salatimizga tuz umuman qo'shilmadi, chunki aynan baliqning tarkibida va mayonezning tarkibida bu qolaversa kalbasani tarkibida. Ha, kalbasani tarkibida ham tuz moddalari bor. Badiling bilan pomidor aynan mana shularga. Badiling bilan pomidorga tuz kerak bo'lsa, kalbasa jondan so'rasin tuz. Baliq jondan so'rasin tuz. Ular saxiy beradi so'rasa, to'g'rimi? Ah, это вот без денег, а из того же ведь, мен дарах не горе, пан. Дарах. А как это, джудиан чуроли, что я манаш, мен я мёх, да? Кен, юагыз болмасын, я манаш. Йо, ман, джухты булан босын. Джухты булан босын. Тойлар мы бары босын. Айнан тойда, олы бары чу фархочуан, санат юрамызда Шерзод бейт Нуридинов. Келин чу оге бахты лимза. Бахты лимза. Мана, азиз там оша бин, диярды салатымыз хам тайор болды. Энда факат кина, Yana bizning ikkita vazifamiz qoldi. Biri bizni xotira zarvaqlarimizga muhrlanib qoladigan esdalik uchun surat. Ikkinchisiniki aytaman. Mana albatta bu kunlarni eslab yuramiz. Muxlislarimiz ham unutmaydi deb umid qilaman. Xudo xolisa. Ikkinchi vazifamiz hayajonli daqiqalar. Ikkinchi vazifamiz? Ikkinchi vazifam yo'q. Tatib ko'rish qoldi. Iste'mol qilish kerak. Qay darajada to'g'ri aytsam, hozir men baliqni iste'mol qila olmayman, aziz tomoshabin. Chunki tavlash kerak. Ha, baliqni sekin yetib olasiz. Xo'p, baliqni yetib olaman. Hozir men aynan siz yemay turing. Yo, badringi bilan kalbasani iste'mol qilib ko'ramiz. Haqiqatdan. Rahmat. Do'stim, bir o'zgacha savol chiqibdi. Aziz tomoshabin. Negadir men harakat qilib baliqqa yeta olmayapman. Hozir yetishga harakat qilaman. Ha, mana yetdim baliqqa. Ah, baliq, joni dilim. Siz ham tatib ko'rishingizni do'stim, tatib ko'ring, tatib ko'ring. Tatmasdan o'z iloji yo'q. Pishloqlar Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan totli. Esangiz tayyorlab uyda, uy sharoitida. Afsus qilmaysiz. Bemalol tatib ko'ring, siz tatib ko'ravering. Tatib. Aynan mana shu salatni tayyorlab bergan. Ya'ni nomi Selёдка, Selёдка sabzavotlar ostida. Eslatib o'taman, Selёдка sabzavotlar ostida. Shezodbek Nuridinov ijodlariga mansub bo'lgan salat. Ijod qilsang ham bo'ladi. Haqiqatan rahmat, tashakkur, qimmatli vaqtlaringizdan ham kelganingiz uchun ijodiy barkamol tilaymiz. Bulbul go'yo ovozingiz hamisha jarang sochsin, lekin yo'qolib qolmasin hamisha. Bo'lsin. Va marhamat, so'nggi so'z o'rinda. So'nggi so'z o'rinda. Avvalambor yana bir ta'kidlab o'tganimizdek, qimmatli vaqtlar sizlar ham ayamaganingizlarga ming marta rahmat do'stim. Qolaversa shu Ынтымак телерадиокомпaniyasiga ham o'z tashakkurimizni bildiramiz. Biz san'atkorlar shunchalik xalq bilan bir muloqotga olib chiqib, nima deb qolamiz endi muxlislarimizga hammasiga tinchlik, xotirjamlik uylariga tilaymiz. Dasturxonlarimizga fayz baraka tilaymiz. Hamisha elimizga, yurtimizga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Xonadonlarimizga yaxshi-yaxshi to'ylar bo'lsin. Shu endi Rahmat, tashakkur. Hozir shu salatni o'lkangizga ushlab tursangiz. Men xayr, tomoshabin. Suhbatlashamiz, keyin ko'rsatib ko'rishguncha omon bo'linglar. Bu salatni yemasdan boshqa ilojimiz yo'q. Xayr, yoqimli ishtaha.